Bismillahirrohmanir rohim. Bugungi darsimiz, bugungi hikoyamiz Ad-diku zakiyyu, dono xoroz haqida bo'ladi. Xoroja ad-diku ma'ad-dajajati wal-firohi fi nuzhatin. Xoroz tovuq va jo'jachalar bilan birga sayr qilishlikka chiqdi. Talaba ad-diku minal-firohi adamal ibti'adi anhu. Xoroz esa jo'jachalardan undan uzoqlashib ketmaslikni so'radi. Kana sa'labun xalfa shajaratin ba'idatin. Tulki esa uzoqdagi daraxtning orqasida turgan edi. Ya'ni poylab turgan edi. Akhazatil firahu tal'abu fabata'ada ahaduha fanqadda sa'labu alayhi. Jo'jachalar o'ynay boshladi va ulardan bir uzoqlashib ketgan edi, tulki uning ustiga tashlandi. وبدأ الفرخ بالسياح سمع الديك سياحه فركض نحوه تظاهر الثعلب بالموت والفرخ بين فكيه. جوجاچه بقره boshladi. Shunda xoroz uning tovushini eshitgach u tomon yugurib ketdi. Tulki esa o'zini o'lganga soldi, ya'ni ayyorlik qildi, ya'ni hozir jo'jachani qo'lga kiritdim, xoroz ham keldi. O'zimni o'lganga solsam, xoroz yaqinlashsa, xorozni ham qo'lga kiritaman deb bir ayyorlik qilmoqchi bo'ldi. Wal farxu bayna fakkayhi. Jo'jacha esa uning ikki, ya'ni og'zining orasida turgan edi. Faqala diku inna sa'laba yamut wa famuhu maftuhun. Shunda xoroz aytdiki, xoroz ham dono ekan. Tulki og'zi ochiq holda o'lib qolibdi-ku dedi. سَمِعَ السَّعْلَبُ ذَلِكَ فَفَتَحَ فَمَهُ فَأَفْلَتَ الْفَرْخُ. Shunda tulki og'zini ochgan edi yaxshilab. Bu narsani eshitdi-da tulki og'zini ochdi va jo'jachi esa qutilib qoldi va omonda bo'ldi. شَكَرَتِ الْفِرَاخُ الدِّيكَ وَأُعْجِبُ بِذَكَائِهِ. Shunda xorozga jo'jachalar rahmat aytishdi va uning donoligidan ajablanishdi. Hikoyamiz tugadi.